Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli YouTube do'stlari, kanalimizlar, akalar, do'stlar, bugun 3-ta tig'li, ya'ni rulon qaychimiz, lapshirizimiz tayyor bo'lgan, buni kesishlarini hammasini hozir ko'ramiz akalar. Baho berasizlar. Meni list qirqadi. Xolasa akalar gap bo'lishi mumkin emas. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'rasiz akalar. Buni 5-ta, 6-ta yaqinasi bera olamiz. Madin O'zbekiston, o'zimizni Qo'qonda chiqarib turgan ishlar akalar. Xitoydagidan kam joy yo'q, bemalol sakas qilib bo'ladi akalar. Esingizda davlatlarga dastaklarimiz bor. Mana bu holatda gap bo'lishi mumkin emas. Kimga